qiladi. Savol. Ikkinchi ayolga uylangan erkak erlik vazifasini ado etmayapti. Ya'ni haftalab xabar olmaydi. Ba'zi-ba'zida kelib, nafsini qondirib ketadi. Bundan charchagan ayol talog'ini berishini so'rashiga qaramay, er uning talabini qondirayotgani yo'q. Shunda ayol o'zini o'zi taloq qila oladimi? Mana shu holat hozirgi kunning eng yomon tarqalgan holatlardan bittasi. Xo'p. Ba'zi odamlar o'qiladi, bo'qiladi, ayolni ikkita qilib oladi. Xo'p, adolat yo'q. Shariatning birorta hukmi bilan ishi yo'q. Lekin sunnatga amal qildim, ikkita xotin oldim deydi. O'ziga kerak bo'lganda sunnat kerak bo'ladi. Lekin o'sha sunnatni orqasidan kelayotgan shariatni talabi bilan ishi yo'q. Bu hozirgi savoldagi suratda demak, ikkinchi xotinni oldiga bormay qo'ygan er. Xohlagan vaqtida boradida shu o'zini demak xohishini qondirgandan keyin yana xotin bilan ishi yo'q, nafaqa ham yo'q, boshqa ham yo'q, tashlab yuraveradi. Endi bundan jonidan to'ygan xotin "Men ajrayman" deyapti. Ajrayman desa, "Yo'q" deydi, "Men seni qo'yib yubormayman" deydi. Shu bilan birga erlik ham qilmaydi, nafaqa ham bermaydi, boshqa ham qilmaydi. Haligi ayol bechora osilib qolgan. Xotin bo'lib xotin emas, boshi ochiq bo'lib boshi ochiq emas. Nima qiladi? Mana bu yerda aytyaptiki, talog'ini so'rasam bermayapti. O'zimni o'zim taloq qilsam bo'ladimi? Yo'q. Ayol kishi o'zini o'zi taloq qilmaydi. Lekin mana shunday holatlarda ikkita yo'l bor ayol kishini o'sha zolim erdan ajrashish uchun shariat ko'rsatgan. Bittasi xulu' deyiladi. Xulu' deganda ayolga er shunaqa yoqmay qolsa, "Men bundan ajrayman" deb qoziga murojaat qiladida. "Menga bunaqa erni kerak yo'q. Masalan, u o'qilyapti, bu qilyapti. Shuning uchun men bu bilan ajrashaman" deb arza beradi. Qozi ko'rib, ikkovidan so'rab surishtiradi. Ana o'shunda erga xotin mahrni berib, "Mana menga bergan mahringni ol. O'zing bilan bo'lsin-da" desa, "Bo'ldi, endi xuluq bo'ldi, ikkovlaring ajradilaring" desa, ayol ketaveradi. Iddasi chiqqandan keyin boshqa erga tegaveradi. Ikkinchisi nikohni fasx qilish deyiladi, buzish. Endi bu yerda xotin ajrashaman demaydi. Qoziga borib, "Erim menga qaramayapti" deydi. Bunda endi xo'p deb tuzalsa yashab ketish niyati bo'ladi. "Men nafaqam bermayapti. Xo'p, menga erlik qilmayapti. Ana shunaqa xotinim har kuni yotadi, meni uyimga kelmaydi." Nima arzi bo'lsa aytadi. Qozi bu narsani bahs qilib, ko'rib, nima haqiqat bo'lganligini aniqlasa, erga keyin shart qo'yadi. "Sen er bo'lganingdan keyin adolat qilishing kerak. Buni nafaqasini berishing kerak. Nafaqa deganda ayolning turar joyi, oziq-ovqati, kiyim-kechagi, dam olishi, davolanishi va boshqa ehtiyojlariga uchun ketadigan barcha sarf-xarajatlar, xarajatlarni er ta'minlash kerak. Ayoli ikkita bo'lsa, bir kun u bilan, bir kun bu bilan yotish kerak. Demak, shularni qilmayaptimi? Adolatsizlik bo'lyaptimi? Ayolni arz qilishga haqqi bor. Ana o'sha yerda qozi bu er erligini bajara olmayapti ekan. Xotinga zulm bo'pti. Men bularni orasini ajratdim" deb ko'pchilikning ichida u ikkovini oldi. Nikohni buzilgan deb e'lon qiladi. Unda xotin haligi mahrni ham qaytarib bermaydi. O'zimdan oladi. U ham o'shundan keyin ham idda o'tirib, iddasi chiqqandan keyin demak sovchi kutsa bo'laveradi.